Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, qadrli jizzaxliklar. Jizzax viloyat televideniyasi o'z dasturlarini davom ettiradi. Ayni paytda ochiq muloqot ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda va ayni paytda bugun ijtimoiy tarmoqlarda anons berganimizdek, televideniyada anons berganimizdek, ayni paytda viloyatimizdagi, demak, bugungi ko'rsatuvimizda karantin sharoiti, viloyatimizdagi mavjud vaziyat, qizil, sariq va yashil hududlar tavsifi, amalga oshiriladigan dolzarb tadbirlar, fuqarolarning jamoat joy va xonadonda amalga amal qilish kerak bo'lgan qoidalar haqida so'z yuritamiz va eslatib o'tmoqchimiz, bugungi ko'rsatuvimiz to'g'ridan to'g'ri ayni paytda efirga uzatilmoqda. Studiyamizga mavzu yuzasidan suhbatlashish uchun demak tibbiyot fanlari nomzodi epidemiolog shifokor G'ofirjon Tojiboyev, Toshkent shahar OIDSga qarshi kurashish markazi bosh shifokori Venera Baratova, Sog'liqni saqlash vazirligi boshqarma boshlig'i Alimardonov Shuhrat Qudratovich hamda Jizzax viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i Farhod Norqo'ziyev, viloyat davlat sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi bo'lim boshlig'i Mamaraim Ermonovlarni taklif etganmiz. Avvalo studiyamizga xush kelibsiz. İlk savol, ayni paytda viloyatimizda keling avvalo yurtdoshlarimizning e'tibori markazida bo'lib turgan vaziyat haqida suhbatlashamiz. Demak, Jizzax viloyatida hozir mana shu koronavirus bo'yicha vaziyat qanday? Hurmatli yurtdoshlar, mana xabarlaringiz bor, qariyb 3 oydan boshda respublikamizda koronavirus pandemiyasi boshlangan. Boshlangandan bizani viloyatimizda to'xtalib o'tayotgan bo'lsak, shu pandemiyani boshida bizni viloyatimiz bo'yicha 3ta kasal qayd etilgandi. 3ta kasalni biz juda yaxshi davolab, biz uylariga javob berib, reabilitatsiyalar qilib, uyiga javob berib bo'lganimizdan keyin viloyatimizda mana shu 1 million 350 ming aholi orasida kasallik aniqlanmadi. Qariyb 2 oydan ziyod mana shu kasallik aniqlanmaganlik bilan ham bizni viloyatimizda barcha tibbiyot muassasalarida yoki bo'lmasa viloyat davlat sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazida viloyatimiz hokimligi boshchilik barcha viloyat muassasalari, ichki ishlar, milliy gvardiya boshchilik barcha karantin qoidalariga rioya etib kelinayotgan edi. İyun oyini 21-22 kunlaridan boshlab bizning viloyatimizda mana shu COVID-19 koronavirusga chalingan kasallar aniqlana boshlandi. Hozirgi kechagi kunimizda Jizzax viloyati sog'liqni saqlash tizimiga tegishli bo'lgan 176ta muassasadan 5ta muassasada mana shu koronavirusga chalingan kasallarni birlamchi ko'rik qilish, ularni koronavirus bilan kasallangan bemorlarni diagnostika orqali tasdiqlash respublikamiz bilan birgalikda va ularni viloyat yuqumli kasallar shifoxonasida 155ta o'rin ta'minlangan bo'lib hamma kuchlarimiz bunga shay shu tasdiqlangan kundan boshlab bizga shu viloyatimizda aholisini orasida bu infeksiyaga qarshi karantinni kuchaytirgan holda va butun viloyatimizda tibbiyot xodimlari bular qariyb hozir kechagi kunimizda qariyb 2000dan ziyod tibbiyot xodimi viloyatimizda o'zi 12,5 mingdan ziyod tibbiyot xodimi bor. To'g'ridan to'g'ri hozir kechagi kunimizda mana shu 21 iyundan boshlab yoki bo'lmasa shu pandemiya respublikamizda pandemiya boshlangandan beri qariyb 2000dan ziyod tibbiyot xodimi bu malakali shifokorlar, infeksionistlar, epidemiologlar, bu o'rta tibbiyot xodimlari, bu qo'shimcha shtatdagi xodimlarimiz hammasi shay bo'lib turibdi. Mana shu oxirgi kasallik aniqlangandan beri viloyatda barcha mana shu kasallikka kerakli bo'lgan muassasalarda bu birlamchi tizim bo'ladimi, rayonlarimizda, qishloqlarimizda, QP o'rinda, qishloq vrachlik punktlarida, qishloq oilaviy poliklinikalarida yoki bo'lmasa tuman tibbiyot birlashmalarida uni
Ko'p tarmoqli poliklinikalarda, roddomlarimizda, viloyat tashkilotlarimizda ham har bir bosqichda mana shuni nima deydi? 100% uveren ayta olamanki, shu har bir bosqichda bizda tibbiyot xodimlari tayyor shay holda turishibdi. Mana shu qayd etilgan kundan boshlab bizda men alohida to'xtalib o'tishim kerak. Viloyatimizda tashkil etilgan viloyatimiz hokimi boshchilik tashkil etilgan viloyat shtabi mavzumi rahmatim aytmoqchiman. Qolaversa respublikamiz sog'liqni saqlash vazirligiga, vazirlikda tashkil etilgan shtabi. Mana shu viloyatda qilinadigan har bir ish muhtaram prezidentimiz bizga o'sha pandemiya boshlashdan oldin chiqargan 20 dan ziyod qaror, farmon va qarorlar chiqarildi. Mana shu farmon va qarorlari muhtaram prezidentimizda sog'liqni saqlash vazirligini buyruqlari, ko'rsatma xatlari. Qolaversa men albatta aytib o'tishim kerak, hukumatimizda vazirlar mahkamasida qoshida tashkil etilgan maxsus komissiyani ko'rsatma xatlari bilan albatta viloyatimizda viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan shtab, viloyat sanitariya epidemiologiya markazida tashkil etilgan ishchi guruh shtab, bular hammasi ishni olib boryapmiz. Avvalambor biz mana shu birlamchi tizimda, qolaversa o'sha kasallik topilgan joylarda, o'choqlarda, tumanlarimizda, mahallalarda mana shu ishlar olib borilyapti. Yana men qo'shimcha qilib aytmoqchimanki, alohida men to'xtalib o'tmoqchiman. Umuman viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tizimidagi barcha muassasalarda bu kasallikni o'chog'ini aniqlash, erta aniqlash, ularni o'z vaqtida muassasalarga joylashtirish yoki bo'lmasa shu kasallik topilgan fuqarolarni birlamchi muloqotda bo'lganlarda alohida joylashtirish, ikkilamchi muloqotda bo'lganlarda ularni tegishli muassasalarga joylashtirish yoki bo'lmasa uylarida saqlash, ular uchun mana shu kasallarimiz uchun kerakli bo'lgan zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar, zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar, dori-darmonlar, dori-darmonlar ham zamonaviy dori-darmonlar. Mana shu dori-darmonlar misol tariqasida aytishimiz mumkin, Rossiya Federatsiyasida shu именно shu kasalliklarga ishlatilayotgan dorilar yoki bo'lmasa Yevropa davlatlarida ishlatilayotgan. Hamma mana shu kuchlarimiz tayyor i mana shu birgalikda ishlarni biz olib boryapmiz. Farhod aka, rahmat. Bugun qilinayotgan ishlarni albatta e'tirof etamiz. Lekin fuqarolarimizni, ayni paytda teletomoshabinlarimizni bitta savol qiziqtiradi. Mana o'zingiz ham aytib o'tdingiz, viloyatimizda kasallik aniqlandi, qayd etildi deb. Keling, mana shunga aniqlik kiritsak. Viloyatni qaysi hududida, mayli mahallasini aytmaylik, ismi familiyasini aytmaylik, qaysi hududida nechta kasal aniqlangan? Va ayni paytda mana shu boradagi ma'lumotlarni menimcha yurtdoshlarimiz ko'proq kutmoqda. Qaysi tumanimiz yoki qaysi hududimiz qizil hududga kiritildi? Shu haqda bir aniqroq, ochiqroq ma'lumot bersak. Hurmatli yurtdoshlar, aziz hamshaharlar, albatta bu hozir siz bergan savol bu juda muhim masala. Sababi biz bu kasallik kirib respublikamizga yoki bo'lmasa viloyatimizga kirib kelishgacha biz ancha tayyorgarlik ko'rgan edik. Mana shu tayyorgarlik ko'rish darajasida biz ham sekin-sekin kun sayin tajriba oshirib boryapmiz biz. Mana shu bugun mana studiyamizda ishtirok etayotgan bizni ustozlarimiz, respublikadan kelgan ishchi guruhlar bu ham bejiz emas. Hammasi bu ishlar nimaga qaratilgan? Mana shu aholini har bir fuqaroni iloji boricha shu kasallikka chalinmaslikka qaratilgan ishlar olib borilyapti. Endi men to'g'ridan to'g'ri sizni savolingizga javob bersam, bizni mana shu iyun oyini 20-21 chislosidan boshlab da to'g'ri bizni viloyatimizda qayd etish boshlandi. Bu birinchi navbatda Sharof Rashidov tumanida qayd etildi. Qayd etildi, u qayd etilgan bemorlar o'z vaqtida 2 nafar bemor, birinchi 2 nafar bemor qayd etildi. Bu 2 nafar bemorimiz ham viloyat yuqumli kasallar shifoxonasiga yotqizildi o'z vaqtida. O'z vaqtida kasallarga shu tegishli davolash muolajalari boshlandi. Albatta. Undan keyin bizda mana Chul zonamizdagi Do'stlik tumanimizda qayd etildi.
Anarol tumanımızda qayd etildi. Shuning uchun men albatta mana shu fursatdan foydalanib aytib o'tishim kerak. Kechadan o'zi o'sha 21-chi chislodan boshlab turib Sharof Rashidov tumani qizil zonaga o'zi kiritilgan edi. Bugundan boshlab turib mana viloyatimiz hokimining maxsus qarorlari bilan viloyatda bugundan boshlab turib Sharof Rashidov tumani, Do'stlik tumani va albatta G'allarol tumani karantin qoidalarini kuchaytirilgan tarzda olib borishga hozir biz majbur bo'lib turibmiz. Rahmat Farhod aka. Mana Sharof Rashidov tumani qizil hududlar sirasiga kirdi dedingiz. Aytingchi, yana qaysi tumanlar qizil hududlar sirasiga kirish xavfi yuqori va qanday chora-tadbirlar amalga oshiriladi endi? Yuqorida aytdingiz, mana Do'stlik tumanidan, G'allarol tumanidan ham o'sha infeksiyani yuqtirgan fuqarolar aniqlanganligini. Keling, mana shu borada ham yana ham aniqroq ma'lumot bersak-da, undan so'ng respublikadan poytaxtdan tashrif buyurgan mutaxassislarimizga ham yuzlansak, bu savollarimizga ular ham bir to'liqlik kiritsalar. Marhamat. Endi hozir kecha kunimizda bizning viloyatimizda mana shu karantin qoidalarini kuchaytirish masalasi bo'yicha nima ishlar mana shu bugungi kungacha qilingan ishlardan farqli o'laroq nima qo'shimcha ishlar biz qo'shimcha ishlarni qilyapmiz. Avvalambor mana shunday deb xulosa qilaman, har bir aholimizni har biri hozir shu televideniya ko'radigan yoki bo'lmasa gazeta o'qiydigan, mana shu yangiliklarimizni ko'radigan har bir fuqaromiz bu o'zi karantin qoidalarini yoki bo'lmasa bu virusni, bu infeksiyani qanchalar darajada inson sog'lig'iga zarar ekanligini o'zi bilib ko'rishdi, bilishdi. Qolaversa boya men ta'kidlaganimdek, butun respublikamizda, men o'ylayman shu hurmatli vazirimiz boshchilik butun tibbiyot xodimlarini o'zi kun sayi, soat sayi bizda ham o'zimizda tajribamiz oshib boryapti. Mana shulardan kelib chiqqan holda bizni viloyatimizda kuni kechadan boshlab turib Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialini qoshida hamma fuqarolarimiz bilishadi, shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limimiz mavjud. Mana shu shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limimizda bu ham muhtaram prezidentimizni oldi qatorlarida o'sha qarorlarni oldi qatorlarida bizning viloyatimizda tashkil etilgan 103 tez tibbiy yordam kol markazi tashkil etilgan edi. Mana shu fuqarolarimizga qulaylik yaratish uchun kechadan boshlab turib mana shu tez tibbiy yordam bo'limimizda biz mana shu pandemiyani tezroq oldini olish, tarqalishini tezroq oldini olish maqsadida shu yerda biz COVID-19 pandemiya kol markazini biz tashkil etdik shu yerda. Men albatta bu hozir raqamlarni men ruxsat bersalaringiz men aytib o'tsam, hurmatli yurtdoshlar yozib olsalaringiz mana shu markazimizda 226 32 03 hamda 226 25 98 telefon raqamlari bu kun sutka davomida ishlab turadi. Sizlar har qanday vaziyatda telefon qilishlaringiz mumkin. Avvalambor sizlar o'zlaringizga savollarga javob topishlaringiz mumkin. Yo'q, qolaversa birinchi navbatda men juda ham xohlab qolgan bo'lardim mana shu ustozlar bilan albatta ishtirokida men juda ham sezib turibman bu hozir viloyatimizga bularni yordamini biron bir sog'liqlariga ta'sir qiluvchi biron bir holatni sezsa darhol shu telefon raqamlariga telefon qilishsa. U yerda kun bo'yi o'sha 24 soat davomida bizni mutaxassislarimiz o'tiradi, epidemiolog, yuqumli kasallar shifokorlari, albatta ular telefonda yaxshi gaplashadigan, to'liq eshita oladigan mana shu mutaxassislarimiz o'tirishadi. Darhol 3 ta hozir kecha kunimizda ishlab turgan maxsus brigadalar shu aytilgan manzilga yetib borib, shu bemor bilan, shu fuqaro bilan masalani hal qilishga tayyor.
şaydı böyle. Katta rahmat bergan ma'lumotlaringiz uchun Farhod aka. Qadrli teletomoshabinlar, yana bir bor eslatib o'tamiz. Siz to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilyapsiz ayni paytda ochiq muloqot ko'rsatuvini. O'zingizni mavzu yuzasidan qiziqtirgan savollar bo'lsa, demak 72lik kodi bilan 226-07-93, 226-30-36 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib savollaringizni qoldirishingiz mumkin. Albatta mutaxassislarimiz sizni qiziqtirgan savollarga atroflicha batafsil javob berishga harakat qilishadi. Shunday ekan bizga savollar kelib tushgan savollarni keyinroq o'qib eshitirishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, barcha mana shu sizni qiziqtiradigan savollarga javob berishadi mutaxassislarimiz. Ayni paytda men poytaxtdan kelgan mutaxassislarga yuzlanmoqchiman. Yuqorida savolni to'ldirish. Yana ham biz baribir tomoshabinlarimizga aniqlik kerak ularga. O'lim holati qayd etildi. Ochiqini aytish kerak. Mana shu haqda ham bir batafsilroq ma'lumot bersangiz, ishchi guruh sifatida mana shu vaziyatni o'rganib baholab kelayotgan bir shifokorlar sifatida. Marhamat. Haqiqatdan ham mana hozir Farhod aka aytib o'tdilar, har bitta holatni kelib chiqishida va uni qanaqangi yakun topishida avvalambor biz har birimiz, har bir yashayotgan fuqaro o'zi befarq bo'lmasligi kerak. Mana shunday holatlarni kelib chiqishini asosiy sababi bu vaziyatni bilib turib, mana dekabr oyidan beri gapiriladi shu haqida. Bilib turib, bemor bo'lib qolganda, kasallanib qolganda o'zlaricha o'zlari uyda qolib davolanish bo'ldi. Shuning uchun men aytmoqchimanki, asosiy sabab shunda. Aholini orasidan chiqishiga. Aholini orasidan chiqishiga. E'tiborlik, loqaydlik, e'tiborsizlik, loqaydlik. O'ziga va atrofdagilarning sog'lig'iga nisbatan befarqlik. Mana shu hamma har bitta holatni kelib chiqishida bizga eng katta zarar keltiradigan bu befarqlik, loqaydlik. Shuning uchun hurmatli yurtdoshlar, hurmatli aziz jizzaxliklar, yana bir bor iltimos qilib sizlardan aytamiz. Mana karantin e'lon qilindi. Karantin nimaligini biz hammamiz yaxshi bilamiz. Chaqaloq tug'ilganda 40 kun chilla tutiladi, to'g'rimi? Mana shu karantin degani bu grek so'zidan olingan, 40 degani, agren degani bu kun degani. 40 kunlik chilla deydi. Karantin so'zi shundan kelib chiqqan. Shuning uchun mana shunga ham biz e'tibor qilaylik. Biz 40 kun so'ramadik boshlanganda. Mana o'sha hukumatimizning qarorlari asosida, Sog'liqni saqlash vazirligining normativ hujjatlari asosida hamma joyda yozildiki, hurmatli yurtdoshlar, kelib chiqqandan keyin bu holat qaysidir bir hududda mana hozir ko'chalar yopildi. Sharof Rashidov tumani o'zingiz aytib o'tganingizdek qizil hudud deb e'lon qilindi. Mana shu qizil hudud deb e'lon qilindi. Ko'chalar yopildi. Mana shu ko'chalarda yashaydigan, Sharof Rashidov tumanida istiqomat qiladigan aholi 40 kun emas, 14 kun chilla qilib berishsin bizga. 14 kun. Demak, mana shu 14 kun davomida uydan chiqmasdan, mabodo zarurat yuzasidan oziq-ovqat olib kelish kerakdir, non olib kelish kerakdir, dori-darmon kerakdir. Mana shu paytda albatta mana shu karantin qoidalariga rioya qilgan holda tibbiy niqoblarni taqib, qo'llariga borganda o'sha qo'lqoplarni kiyib bir marta ishlatiladigan alohida e'tibor berib e'tiborlarni qaratmoqchiman pul bilan muomala qilayotganda, naqd pul bilan. Chunki pul juda ham ko'pchilikni orasida aylanadigan narsa. Bizada o'sha boshlanganda aytib o'tildiki, qog'ozda buni yuzi tekis bo'lmagani uchun 4 kun 5 kungacha virus saqlanib qolishi mumkin deyildi. Shu narsani hech kim esdan chiqarmasligi kerak. Mana shu pul bilan hamma joyda biz pul bilan muomalada ishlatamiz uni. Shunaqa paytlarda qo'lqoplardan foydalanish va uyga kelgandan keyin albatta qo'llarni sovunlab yuvib, o'sha antiseptiklardan foydalanib, agar biz o'zimizni, atrofdagilarni asrasak, biz hech qachon bu kasallikka chalinmaymiz. Mana undan tashqari yana aytildiki, Sog'liqni saqlash vazirligi tavsiyalariga ko'ra aytildiki, immunitetni ko'taradigan, vitaminlarga boy bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilish. O'sha ertalabki choy ichganda, nonushta paytida
asal istimol qilish, limon istimol qilish. Qishloqlarda hamma joy mana bizda pomidor, bodring, to'g'rimi? Bugun shunaqangi mo'l ko'lchilik, ko'kliklar, ko'katlar. Mana shularda meva cheva qanchalik ko'p. Mana shulardan ko'proq istimol qilinadigan bo'lsa agar har bitta aholimiz albatta o'zini sog'lig'iga nisbatan, o'zini immunitetini oshirishga nisbatan bir qanaqadir hissasini qo'shib tibbiyotga, hukumatimizga bir yordam bergan bo'lardi. Albatta mana shu karantin hududlariga chiqqanda karantin qoidalariga qattiq rioya qilishlarini biz yana bir bor so'rab qolardik o'zimizni yurtdoshlarimizdan. Rahmat Venera Baratova shifokor sifatidagi yurtdoshlarimizga bergan maslahatlaringiz uchun. Biz baribir yuqoridagi savolimizga to'liq aniq javob ola olmadik. Farhod Norqo'ziy, bar o'zingizga yuzlanamiz. Viloyatimizni mana yashil hudud epidemiologik nazorat inobatga olingan holda hududlar toifalarga bo'linib, yashil hudud deya e'tirof etilgan edi. Va mana kasalliklar aniqlandi. Hozir sizning aytishingiz bo'yicha, demak 4 nafar ayni paytda bizda. Va yuqorida ham savol berdim, ilk o'lim holati ham qayd etildi. Shu haqida ham biroz to'xtalib o'tsangiz, ma'lumot berib o'tsangiz, chunki bizga ijtimoiy tarmoqlarga keladigan savollarning ham asosini mana shular tashkil etadi. Turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda xalq orasida, shuncha chiqibdi, hatto 30 ta, 40 ta degan odamlar orasida gap urchmoqda, asossiz gaplar. Mana shularga aniqlik kiritish maqsadida ham biz shu savollarga aniqlik kirsak-da, undan so'ng yana tele tomoshabinlarimizdan kelgan savollar bor, bu savollarga javob izlasak. Rahmat. Avvalambor hurmatli aziz yurtdoshlar, hurmatli jizzaxliklar, men bitta narsani aytmoqchiman. Muhtaram yurtboshimiz boshchilik bu pandemiyaga qarshi kurashadigan har bir tibbiyot xodimi bironta bir fuqaroni, mana shu fuqaromizni, aziz mana shu yurtdoshlarimizni iloji boricha shu virusga chalinmaslikka hamma ishlar qilinyapti. Albatta mana butun dunyoda bu davom etyapti. Yana ayrim ma'lumotlarga ko'ra kuz davrida yana davom etish mumkin ehtimollari bo'libdi. Lekin men shu to'g'ridan to'g'ri Jizzax viloyatida mana Baxtiyor aka siz bergan savolga javob berayotgan bo'lsam, albatta men yuqorida ta'kidlaganimdek, Jizzax viloyati fuqarolarining orasida birinchi navbatda shu Sharof Rashidov tumanimizda aniqlandi, to'g'ri. Endi butun viloyatda bo'lgandan keyin bilasizlar, hurmatli aziz yurtdoshlar, Jizzax viloyati respublikamizda o'rta qismida joylashgan. M39 katta trassamiz Jizzax viloyatida qariyb 100 kilometrdan ziyoti bizni territoriyadan o'tgan. Endi bular hammasi jalb birga aytadigan bo'lsak, bu bizni aniqlangan fuqarolarimiz o'sha boshida 2 kishi, keyin 4 kishini tashkil etdi. Albatta u yerda qilinish kerak bo'lgan ishlar hammasi qilindi. Lekin o'lim holatiga to'g'ridan-to'g'ri to'xtaladigan bo'lsak, Otaxon albatta 72 yoshda edi. Otaxonda albatta hammamiz juma shu ham shaharlar juda ko'pchiliklarimiz yaxshi bilardik. U kishi o'qituvchi, bir umr o'qituvchilik qilganlar. Shu otaxonimiz umr davomida oxirgi mana shu 72 yoshda oxirgi bir 10-15 yillar ichida juda ko'p og'ir kasalliklarni o'tkazganlar. Bu bilasizlar, kasalliklar ichida eng ko'p uchraydigani yurak qon tomir kasalliklari bittasi. Yurak infarkti o'tkazganlar. Qo'shimcha boshqa kasalliklar. Albatta bilasizlar, yana og'ir kechadi insonda hozir, lekin kechagi kunimizda juda ko'p davo turlari topildi. Bu qandli diabet. Mana shu ham otaxonimizda bor edi. Bu bilan biz hech ham o'zimizni oqlashimiz kerak emas. Men uni o'zimni oqlamoqchi emasman, lekin bizga hamma chora-tadbirlar qilindi. Faqatgina yoshlarini yuqori katta bo'lganligi uchun shu qo'shimcha kasalliklar o'zini avjini ko'rsatgani uchun va bir nechta bizani vrachlarimizni tilida aytganda buket kasalliklar birga kelganligi uchun mana shu holat qayd etib o'tildi. Lekin men bir narsani aytmoqchiman, yana bir bor
hurmatli aziz yurttaşlar, sizlerde her birlerizde hayatlarız biz için kadirli. Biz için kadirli, biz hamma şart-şaroitni yaratamız. Mana şu viloyatimiz rahbariyati boshchilik, respublikamiz rahbariyati boshchilik. Ularga biz tayyor, kamchiliklarimiz yo'q. Albatta, lekin mana Venera opam aytganlardek, har bir fuqaro o'zidan kelib chiqib turib, o'zini asrash kerak birinchi navbatda. Ey, yana bitta men ta'kidlab o'tardim, vohimaga o'rin yo'q. Vohimaga o'rin yo'q. Mana shu mutaxassislarimizni, tibbiyot xodimlarimizni televideniyada mana shu aytiladigan maslahatlarni har birini biz joy-joyda agar qilib bu davrda o'tkazib olsak, nasib hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat Farhod Norqulovich. Shunga ozgina bir qo'shimcha qilib yubormoqchi edim. Xalqi o'rtasida vahima bo'lishga asos yo'q degan jumla ishlatilandi. Mening fikrimcha Jizzaxda kasallik ko'rsatkichi ko'tarilib ketyapti, yuqumli kasalliklar shifoxonasiga ko'p bemorlar yotqizilindi deydigan tushuncha yurgan bo'lishi mumkin. Bu haqiqat. Bu narsadan biz mediklar hech qachon tibbiyot xodimlari o'zimizni olib qochmaymiz. Haqiqatan hozirgi kunda Jizzax viloyatida aynan shu kasalliklarga chalingan bemorlarga malakali mutaxassislar tomonidan yordam ko'rsatish tashkil etilgan. Mana shu nuqtai nazardan ham shu kasallikka alomatlari bo'lgan bemorlarni bizga yuqumli kasalliklar shifoxonalariga yotqizibmiz. Lekin bu hammasi aynan shu koronavirus infeksiyasiga chalingan odamda bo'lmaydi. Bizda tibbiyotda tashxis qo'yish jarayonida boshqa kasalliklar bilan shu kasallikni alomatlarini beradigan kasalliklar bilan tashxisot olib boriladi. Mana shu ikkalasi bir nechta kasalliklarga o'xshash klinik alomatlarini berayotgan bemorlarni aniqlagan paytimizda tibbiyotda malakali yo'nalishda davolash ishlarini amalga oshirish uchun provizorni gospital, buni o'zbekchasiga tashxisni to'g'ri aniqlash bo'limi tashkil etilgan. Mana bu bo'limga biz olib borib yotqizamiz. Yotqizgan paytimizda har bitta bemorga alohida palata beriladi. Bokslangan yoki boksiruni ne boksiruni palatalar deyshadi, poliboksiruni. Mana shu boks palatalariga yotqizganimizdan keyin bemorlar bitta maksimal inkubatsion davrida, yashirin davrida 14 kun mobaynida kuzatiladi. Bulardan laboratoriya tahlillari olinadi. Kasallikni dinamikasi ko'riladi. Shu bilan bir qatorda shu kasallikni oldini olish mumkin bo'lgan tegishli davolash ishlari amalga oshiriladi. Bilasizlar, hali koronavirusni mana shu preparat bilan davolasa bo'ladi deydigan aniq davlat standartlariga javob beradigan dori vositasi hali amaliyotda qo'llanilayotgani yo'q. Lekin hozir simptomatik, to'z qaysi kasal bemorda qanaqa simptomatik alomatlar bo'lyapti? Yo'tal bo'lyaptimi? Harorat ko'tarilyaptimi? Umumiy holatida qanaqadir o'zgarishlar bormi? Mana shu simptomatik alomatlarga qarab turib bemorlarga davo kurslari belgilanadi. Shu bilan bir qatorda yuqorida aytilgandek, ularda laboratoriya yo'llari bilan tekshirishimiz kerak. Hozir O'zbekistonda Rossiya davlatidan keltirilgan, Germaniya davlatidan keltirilgan, Xitoy davlatidan keltirilgan test naborlarimiz bor. Mana shu test naborlarga olinganidan keyin natija bo'ladi. Yo'q musbat, yo'q manfiy. Mana shu natijani qanchalik to'g'ri ekanligi yuqorida qayd etilgan test naborlarda qayta-qayta o'rganiladi. O'rganish jarayonida haqiqatan ham shu yerda o'sha koronavirus virusi aniqlangan bo'ladigan bo'lsa, plus bunga yana
koşulışı mümkün klinik alamatlar. No, klinik alamat yani hamada hem koşulur muydu? Aynen, gapingizni ming bor bo'ldim. Aynen şu bo'yicha G'afurjon aka savol kelib tushgan. Paxtakor tumanidan istiqomat qiluvchi Tursunov Ergashdan. Koronavirus alamatları qanday bo'ladi? Bu haqda ham ma'lumot berib o'tsangiz deyin. Shuning uchun gapingiz bo'ldim. Endi koronavirusning alamatları hozir ko'pchilik yaxshi biladi. Birinchi navbatda tana haroratining yuqori ko'tarilishi. Kumbay. İkincisi, malum bir vaxt o'tganidan keyin bu har bir shaxsda, har bir bemorda o'zini bir kechish jarayoni, kechish muddati bor. Organizm qancha slabiy bo'ladigan bo'lsa, xolsiz bo'ladigan bo'lsa, kasallik albatta tez rivojlanib ketadi. Agar organizm mustahkam bo'ladigan bo'lsa, kasallik alomatlari sekin-asta rivojlanib borishi mumkin. Bu ham mumkin deydigan savol bor. Endi alomatlariga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda tana haroratini ko'tarilish. Nima sababdan deydigan savol bor. Sabab organizmga tushgan har bir tashqi muhitdan tushgan virus yoki kasallik qo'zg'atuvchi agent organizmga tushgandan keyin albatta bir qanaqadir jarayonni yuzaga keltiradi. Bunga qarshi ilohiy inson organizmida shunaqa narsa borki, ilohiy bunga qarshi kurashish xususiyati bor. Mana shu kurashish xususiyatini paydo bo'lishi bu tana haroratini ko'tarilishi degani. Tana harorati ko'tarilgani bu yaxshi bu. Do'z kasallik organizmda qanaqadir shu kasallikni kurashish xususiyatiga ega ekanligidan dalolat beradi. No, lekin bunga quruq yo'tal paydo bo'lishi. Mana bu o'zi kasallikning ikkinchi etapi. Quruq yo'tal paydo bo'lish. Uchinchi etapi nafas yetishmasdan qisilib qolishi. Nafas yetishmaydi. Endi bu har bir bemorda bo'lmaydi o'rta. Har bir bemor hozir O'zbekistonda qayd etilayotgan koronavirusni, no man yanishmasam kerak, agarda bir 75-80% desam. 70-75-80% bemorlarimizda kasallikni yengil kechaniyasi, yengil kechish holatlari qayd etilayapti. Hech qanday alomatlar ham o'tishi mumkinmi? Bu ham bo'lsa tabiatni bizaga nima deydi, bir marhamati bo'lsa kerak deb bilaman. Mutaxassis sifatida men aytamanki, har bir inson organizmi qaysidir bir agent bilan uchrashgan paytida ana shu agentga nisbatan kurashish xususiyati paydo bo'ladi organizmda. To'g'ri, o'sha organizm aynan o'sha agentga nisbatan o'zini bir immunitetini mustahkamlab oladi. Buni bizada kollektivni immunitet, jamoa immuniteti deb aytiladi. Agarda mana hozirgi qayd etilayotgan kasalliklar o'rtasida sog'lom tashuvchi bo'ladigan bo'lsa, bizani eng bezovta qiladigan, men vrach epidemiologman, bizani eng bezovta qiladigan sog'lom tashuvchi. Hech qanday alomatlar kasallik alomati yo'q, lekin shu bilan bir qatorda o'zidan shu virusni tashqi muhitga chiqaradi va ayniqsa kontaktnilarning o'rtasida muloqotda bo'layotgan. Bu infeksiyani xabaringiz bor, 19-yilli boshida, deyaptiz oxirida 20-yilli boshida 2020 yılı başladı. Jahon Sağlığı Saqlash Tashkilatı bütün yer şarı boyunca pandemiya deb ilan kıldı. Mana şu pandemiya deb ilan kılıngan paytda O'zbekiston Respublikası bu kasallikka birinchilar qatorida javob berdi. Bu pandemiya holati ilgari ham qayd etilgan, lekin O'zbekistonga kirmagan. Nima sababdan? Sababi bizada shu kasallikni O'zbekistonga kiritish imkoniyati cheklangan. Bizda 3 etapdan o'tgan biz. Birinchi chegarani mustahkamlash, kasallikka chalingan bemorlarni O'zbekistonga kiritmaslik. Mana shu prinsip bizda juda ham o'zini oqlab berdi. Ikkinchisi, agarda kasallik endi hayot bo'l, kirib qolganidan keyin aynan shu kasallikni hududda tarqalib ketmasligi uchun hududni muhofaza qilish. Bu 3 etapi kirganidan keyin aholini o'rtasida tarqalmaslik uchun aholini salomatligiga nisbatan o'tkaziladigan tadbirlar. Mana bu tadbirlar o'zini oqladim, lekin yana men qaytib aytishim kerak bo'ladi. Mana shu Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ko'rsatmasida kasallik chang orqali yuqadi deydigan bir ko'rsatma bo'ldi. Kasallik havo tomchi orqali yuqadi deydigan ko'rsatma bo'ldi. Lekin bizani O'zbekistonni hozir mana biz O'zbekiston bo'yicha shu kasallikni tahlilini qilib boryapmiz, ko'proq kontaktni bitavoy tus maishiy muloqot davrida bu kasallik
sağlam adamdan yok ki sağlam taşıyıcıdan başka adamlığı ötüp kalış haletleri kayd etdiler. Mana şu sağlam taşıyıcı bugün adamlar, hali kesellik alametini birmegen, yok ki kesellik alametleri birgen, laboratoriyada alingan neticesi de o şey müsbet netice birgelen, hamması yukumlu kesellikler şifahanası da yotqizilyapti. Lekin bu bemorla birinci yotqizish jarayonida bu yukarıda etilgen provizor gospital. Biz kasallikni aniq bize bilishimiz kerak. Shu bemor bilan bemor bir-biridan muloqotga borib qolmasin. Mixed infeksiyaga yo'l qo'ymasin. Mana shu nuqtai nazardan Sog'liqni saqlash vazirligi juda ham to'g'ri strategik bir yo'nalishni o'ziga qabul qildi. Natijada yuqumli kasalliklar shifoxonasining o'zida bemor bilan bemor o'rtasidagi muloqot ham cheklandi. Mana shu narsa aholining o'rtasida to'g'ri tan olinishi kerak. Bu naqa katta bir nima deydi? Vahimaga olib keladigan narsa emas, bu hammasi ichida sog'lom tashuvchi ham bo'lishi mumkin. Unga nisbatan biz sanatsiya ishlarini amalga oshiramiz. Biz uni sog'lomlashtiramiz. Bemor bo'ladigan bo'lsa, yuqorida qayd etilgan o'ziga tegishli dori vositalari bilan shundan davolanib chiqiladi. Boshqa yo'nalishlardan bizda shu bilan bir qatorda o'sha sog'lom tashuvchi bilan yoki kasallik alomatlari berayotgan shaxslarning o'rtasida ular bilan muloqotda bo'lgan odamlar uchun ham alohida muassasa tashkil etildi. Hozir bizda gospital sifatida yuqumli kasalliklar shifoxonasi kasallikka aniqlik kiritish uchun yana shu yuqumli kasalliklar shifoxonasining bazasida provizor gospital tashkil etilgan. Bu bilan bir qatorda oilasida birlamchi yoki birlamchi kontakti bilan kim bo'lishi mumkin? Bu oilasidagi yaqin qarindosh yaqinlar. Oila a'zolari. Yoki bitta podyezdda joylashgan, juda ham o'sha qo'shnisi bilan juda ham yaqin aloqada muloqotda bo'ladi. Yoki ishxonasida bo'lishi mumkin. Bular uchun alohida bitta sabab ular juda ham katta bir hafta turgan odamlar, ikkinchi, uchinchi darajadagi muloqotda bo'lganlar uchun boshqa bir muassasa ajratiladi. Mana shu muassasalarimizda yotgan odamlar, davolanayotgan yoki nazoratda turgan odamlar bu narsaga nisbatan karantinni talablariga, qonun qoidalariga to'laqonli va'da atosa ahamiyat berishlari shart. Agarda bu holatni biz buzadigan bo'lsak, ana shu muassasalarda yotgan odamlar bu holatni buzadigan bo'lsa, birinchi navbatda o'rnatilgan qonun qoidalarga asosan ma'muriy ish qo'zg'aladi. Agarda bu takroran qayd etiladigan bo'lsa, jinoyat 3 yildan 5 yilgacha qamoq jazosi mumkin. G'afurjon aka rahmat. Vaqtimiz kamligi bois imkon qadar teletomoshabinlardan ham ko'proq savollar kelib tushgan. Har birta savolga javob berishga harakat qilamiz. Yuqorida mana siz Paxtakor tumanidan yurtdoshimiz yo'llagan savolga javob berdingiz. Mirzacho'l tumanidan Bolibekov Rustam ham aynan shu mavzuda savol yo'llaganlar. O'ylaymanki, bu savollarga javob oldilar. Hozir yana savollar bor, mazmuni bir xil savollar bo'lishi mumkin. Demak, Bahodir Meliboyev Paxtakor tumanidan savol qoldirgan. Buyuk Ipak yo'li qishloq fuqarolar yig'ini sobiq Akmal Ikromov xo'jaligida infeksiya chiqqan, kasallik chiqqan degan xabar bor. Lentalar bilan to'silgan joylar bor deyishyapti. Shu rostmi? Degan savolni berganlar. Marhamat, Mamaraym aka, mana shu savolga siz javob bersangiz. Yaxshi. Yukarıda Ülaya Sağızlar Başkanası'nın başlığı Muhberhan Nurbatoviç ayıp ettiler. Bizde ülkelerini üçte düzdüler. Şarabaşıydı, Allıral, Dostluk Tümah hüdütleri de karnaviz, kasallik bilen bemarlar anılınken. Başka hüdütlerde biz her günlük malumatlarda, cahilerdeki birlemçi boğun zibinlerden olamız. Kasallikin uçuşu olsa, kasallikin rühatki kaykınış bu işe. Akmal İkramov hüdüdüden. Kasallik ro'yxatga olinmagan va bizda ma'lumotlar mavjud emas. Katta rahmat. Arnasoy tumanidan Dildora Pardayeva ham xuddi shu mazmunda savol yo'llagan. Demak, tumanda Milliy gvardiya xodimidan infeksiya chiqqan degan xabar tarqalmoqda. Bu qanchalik rost? Bu bizni tumanimizda vaziyat qanday degan savolga o'ylaymanki javob oldilar. Katta rahmat. Sharof Rashidov tumani bog'chada ishlayman. Maktabgacha ta'lim muassasasida ishlaydilar. Nodira Hasanovadan kelgan. Har kuni ishga kelasizlar deyishyapti. Hozir tuman qizil hududda. Biz ishga borishimiz kerakmi? Bolalar hozir yo'q bog'chada degan savolni yo'llatdilar. Endi imkonimiz qadar bu savollarga ham javob berishga harakat qilamiz. O'z mutaxassislari bo'lmasa ham ayrim savollarga. Marhamat.
Şarabaşı tümanı demek kızıl hudutta. İşe barışım şart mı diyen manada? Şarabaşı tümanı kızıltay kırgan. Lekin hususi bahçelerde onların kabul kılış cereyanına biz ruhsat bergenimiz. Yani Respublika Mahsus Komisyonu ruhsatı bilen hususi bahçeler öz faaliyetlerini 15. günden başlayken. Devlet bahçeleri ise 1. Ağustos'tan başlaydı. Eğer memuriyet Millet Kodeksi bu ayıca masrafların turup işleşke hem ruhsat verişi mümkün. Aynı kravuşağını kılıp etediken bulsak memuriyet işte hadımını işe çakırışke haklı emez. Katta rahmet. Ani navbatdagi savol, viloyatda aholi orasida infeksiya tarqalishi hududda hudud hamshiralaridan tortib koronavirus pandemiyasi markazidagi shifokorlarning kasallikka chalinmasligi uchun qanday chora-tadbirlar ko'rilgan degan bir savolga javob berib o'tishingiz mumkin, marhamat. Endi tibbiyot xizmatida bo'lgan har bitta xodim birinchi o'rinda o'zini o'zi muhofaza qilishi bilish kerak. Tibbiyot xodimi o'zini muhofaza qila olmasa, u qandoq qilib aholi o'rtasida shu kasallikdan o'zini asrash to'g'risidagi targ'ibot tashviqot ishlarini olib borishi mumkin. Har bitta tibbiyot xodimi u shifokor bo'ladimi? O'rta tibbiyot xodimi bo'ladimi? Bular hammasi o'qitilgan. Bular hammasiga mana shu kasallikni qachon yuqtirib olish mumkinu, qachon yuqtirmaslik mumkin? Nima qilsak biz, qanaqa choralarni qo'llab yursak shu kasallikni yuqtirmaymiz degan savollarga bular aniq to'liq javob bera oladi. Ya'ni kasallik qayerda yuqishi mumkin? Mana hozir G'afur Hojiboyevich aytib o'tdilar, o'zingizga mana savollar berishyapti. Belgisiz o'tayotgan paytida mana shu kasallikni hiç qanaqangi klinik belgilarsiz o'tayotganligini inobatga olgan holda karantin hududlarida umuman bugungi kunda respublikaning barcha hududida jamoat joylarida tibbiy niqoblardan foydalanish talabi qo'yildi. Endi kechirasiz-ku, haligi bitta bergan savolingiz ochiq qolib ketdi, men shunga ham javob berib o'taygin. Yana qaysi joylar qizil bo'lishi mumkin? Yana qaysi hududlarga tarqalishi mumkin degan savollar. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli jizzaxliklar, azizlar. Agar mana biz 3-4 kundan beri viloyatda yuribmiz, Jizzax shahrida yuribmiz. Juda ham ko'p joylarda, jamoat joylarida tibbiy niqobsiz yuribdi hamma. Agar bunaqa tibbiy niqobsiz yuradigan bo'linsa, bu kasallikni yuqtirib olish xavfi juda ham yuqori. Hech qayerda aytib mana timbol aytayapmiz. Hiç qanaqangi klinik belgisi yok. Lekin u tashuvchi. Yana bir narsani e'tiborga olaylik bizlar. Mana juda ham xotirjam ahvolda gaplashadigan bo'lsak, agar mabodo menda virus bo'lsa, men virusni kamroq ajrataman. Agar balonroq ovozda gaplashadigan bo'lsam, yoki kuladigan bo'lsam, bunaqa paytda virus ko'proq ajraladi. Chunki hali mashinaga gaz berganda skorus ko'tariladi-yu tezligi. Xuddi shunga o'xshagan organizmdan virusi agar u havo tomchi orqali yuqadigan anaqasiga kelgan bo'lsa. Shuning uchun ham yana men yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Vaziyatdan foydalangan holda. Mana o'sha Respublika maxsus komissiyasini qarorlarida keltirib o'tildiki, ta'ziyalar masalasi. Mana shu ta'ziyalar masalasida eng yaqinlari qatnashsin. Ko'p odam yig'ilmasin. Nima uchun? Chunki ta'ziya bo'lganda bizda o'zbekchilikda shunaqa narsa bor. Bir-birimizni quchoqlab, baqirib, chaqir qilib, yig'lab, mana mana shu holatlarda ham buni virusi ko'payib ketishi anaqasi ko'p bo'ladi. Yoki mana to'y tomoshalarni ham aytildiki, 30 ta odamdan ko'p qatnashmasin. Nima uchun? Bu narsalar hammasi shu odamlarning o'rtasida klinik belgisiz holatda kechayotgan bo'lsa, boshqalarga yuqib ketmasligini oldini olish maqsadida aytildi shu narsa. Shuning uchun mana shunaqangi holatlar, mana shunaqangi qaysi vaziyatlarda kasallik yuqishi mumkin ekanligi to'g'risida bizani tibbiyot xodimlariga to'liq axborot berilgan. Ular hammasi bugungi kundagi pandemiya sharoitida ishlash va pandemiya sharoitida yashash mana shu tartib qoidaga
to'liq javob berishadi va amal qilishadi. Katta rahmat. Shukrat Qudratovich, navbatdagi savolga siz javob bersangiz. Yakubov Shohruh Samarqand viloyati Payariq tumanidan qo'ng'iroq qilib savol yo'llagan. Toshkentda ishlab Jizzaxga borib turamiz. Toshkentda 103 ga istima bilan chaqiruv bo'lsa, maxsus kiyim bilan borishadi. Viloyatlarda unaqa emas. Nima uchun? Axir tashuvchi bo'lib qolishi hech gap emas degan. Samarqandda ham ko'rishadi bizni. Eslatib o'tmoqchiman. Rahmat. Tibbiyot xodimlarini himoyalanishim. Mana Farhod Narqulov aytgandek, 12 ming yaqin tibbiyot xodimlari bu kasallikka qarshi kurashish uchun safarbar qilingan. Menera Jo'rayev aytganlaridek, hamma tibbiyot xodimlarimiz COVID kasalligini profilaktikasi davolash bo'yicha barchasi onlayn tarzda o'qitilgan. Bundan tashqari, mana hozir 3 tumanimizni qizil hududga o'tkazdik dedik. Mana shu qizil hududda tibbiyot xodimlari qanaqa qilib aholiga tibbiy xizmat ko'rsatadi? Birinchi navbatda Venera Jo'rayev aytdi, haqiqatan ham bular himoyalanish bilish kerak. Bular hammasiga himoya vositalari bilan, ya'ni ta'minlangan. Bu maska, bu maxsus kiyimlar, qo'lqop, bu antiseptiklar. Mana shu nuqtai nazardan hali aytganimdek, mana Toshkentda haqiqatan bu narsa yo'lga qo'yilgan, bu Samarqandda ham qo'yilgan, lekin aynan Payariqda nima uchun deb bo'lganini biz unga aniqlik kiritamiz. Qaysi hududga bormaylik, bu bo'yicha maxsus guruh tayyorlangan. Mabodo fuqaro telefon qiladigan bo'lsa, unda qanaqadir kasallikning klinik belgilari bo'ladigan bo'lsa, maxsus brigada boradi, ko'radi, epid pokazaniya bo'yicha, klinik ko'rsatmasi bo'yicha kasal bilan muloqot bo'lgandan keyin undan qachon surtma olinadi, hali og'irjon aytgandek kasalni bir differentsiatsiyasi bor, taqqoslab, keyin shunga qarab biz xulosa qilamiz. Yana bir narsani aytish kerakki, mana hamkasblarimiz aytdi, o'sha hamma tibbiyot xodimlarimiz bunga safarbar qilingan. Bu bo'yicha mana Jizzaxda ham tajriba bo'lgan dastlab. Mana hozir yana har kunimiz bu biz uchun tajriba bo'lyapti. Ya'ni bu jarayon butun dunyoda ham hali tayyor emasligini mana hayot o'zi ham, vaqt o'zi ham ko'rsatyapti. Mana ko'ryapsizlar, Yevropa davlatlarida o'lim ko'rsatkichi yuqoriligini. Xudoga shukr, mana O'zbekistonimizda mana unday ko'rsatkichlarimiz yaxshi ko'z tegmasin. Yengil formada mana qariyb 80% virus simptomlari o'tyapti deyilyapti. Yana bir narsa biz ko'rdik mana o'sha analiz qilib tahlil qilib boryapmiz. Qariyb 5%da mana hid va tan bilish holatlari pasayganligi seziladi. Bu ham bir klinik alomatlardan biri. Haligi yuqorida savolga birdan qo'shimcha qilib ketaylik. Va undan tashqari mana shu narsaki tomoqda, burun tomog'ullarda qurish holatlari. Bu ham bizni hududga xos xususiyatlardan bittasi. Mumkin bo'lgan alomatlar. Da, mana shularga biz e'tibor berishimiz kerak. Endi mana Farhod Narqulovich aytdi, tez yordam bo'yicha 103 xizmat qo'shtam kal markaz qilingan. O'ylaymanki, mana shu hududlarda ham bizda ham bu maxsus kiyimda boradi albatta. Bu ta'minlangan, bu inkor qilish imkoni yo'q bu narsaga 103 da. Chunki eng birinchi kontakt ko'p bo'ladigan xodimlar bu 103 tibbiyot xodimlari hisoblanadi. Shuning uchun ular maxsus kiyim bilan albatta ta'minlangan bo'lish kerak. Katta rahmat. Savollarga tezda va qisqa javob berishga harakat qilamiz imkon qadar. Sharof Rashidov tumani Samarqand Quduq mahallasidan Toshtemir Xo'jabekov yo'llagan 68 yoshdaman. Ilgari insult bo'lganman. Davolanish vaqtim keldi. Qayerda davolansam bo'ladimi degan bir savolni menimcha xavotir olib yo'llagan shekilli. Marhamat, kim javob beradi? Bu menimcha hozir kecha kunimizda Sharof Rashidov tumanida ahvolni bilganimiz uchun marhamat qilib sog'liqni saqlash boshqarmasini telefon raqamlariga yoki bo'lmasa bugun mana biz e'lon qilgan call markazimiz telefonlari raqamiga telefon qilsalar biz birinchi navbatda uylariga mutaxassis jo'natib o'sha yerda ahvollarini ko'rib fuqaromizni o'sha yerda yordam ko'rsatilayotgan bo'lsa joyida bo'lmasa shu tegishli kasalxonalarimizga olib kelib hamma karantin qoidalariga rioya qilgan holda yordam ko'rsata olamiz. Katta rahmat. Savollar juda ham ko'p kelyapti teletomoshabinlarimizdan. Yuqorida aytganimizdek mavzuga oid-u, lekin mutaxassislar bo'lmagan savollar ham kelyapti. Biz imkon qadar mana shu savollarga ham javob berishga harakat qilamiz. Qadrli teletomoshabinlar, demakki G'allarol tumanidan kelgan G'aniyev Shuhratjondan kelgan. G'allarol tumanida ovqatlanish shoxobchalari faoliyati to'xtatiladimi? Xuddi shunday Jizzax shahridan Yulduz Qulmatovadan kelgan nooziq-ovqat bozorlari, ya'ni buyum bozorlari va qurilish materiallari bozorlari ishlaydimi? Xuddi shu mavzudagi savollar ham ko'p. Hammasiga bitta qilib imkon qadar javob berib o'tamiz. Marhamat.
Malumunuz ki koronavirüs infeksiyası kayıt kılınan payetten başlayıp Respublika Maksus Komisyası'nın kararı bilen hüdütler kızıl, yeşil, sarı ve yeşil tüm hüdütlerine ajratılgan. Yani kızıl hüdütlerde bana şu bugün kundan, şu bugün kundan vaziyetten gelip çıkartıken bu kadar halılar altımandaki barça sartarışkanlar, güzellik salonları, ümumi avukatlanış korkanları, şunun da şarılaşıydı, dosu tümenlerde hem şu tertipte ümumi avukatlanış korkanları, sağda noktaları, sartarışkanlar, güzellik salonları karantin müddet tüketince tohtatıladı vaktince. Kızıl hudutlarda. Kızıl hudut bugünlük için bu hudutlarda tohtatıladı. Şunun da yunalısız taksiler narkoma aşıp gitmesi için de yazılgan kararda her künlük dezinfeksiyon ötkazılgan halde hareketlerine ruhsat verildi. Kuruluş dükkanlardaki magazinler, kuruluş firmaları, kuruluş aşkatları özlerinin atrafında hemen yapılgan halde işleçleri, sanitari, higiene kayıtlarına rivayet kılgan halde faaliyet yürütülüşe ruhsat verildi. Yani birinci günden başlar dostluk, şarabaşıydı, ağlara tümallarına kiriş çıkış takılmadı. Fakat yine maksus ruhsat namı gibi. Maksus ruhsat namı gibi yazılgan. Ve na az kalkat sağda dükkanları ve büyüm bozarları hem tohtatılır. Fakat yine az kalkat dükkanları işleydi ve dikkat bazarlar işleydi. İşleyen köylerde, abzatlı kiriş köylerde pirometreler, yani tanaharatı ölçeş, antiseptik vasıtalar, dezinfekte döşemeler, dezinfekte döşemelerden tamirlenen buluşlar gerek. Yine bana bir daha afiyet bitkenler dedik. Her bir cayda olanların şahsi hemay vasıtaları, maskeler bilen, kolkaplar bilen tamirlenen buluşu elbette zarur. Katta rahmat. Sharof Rashid tumani Ergashev Qo'chqor akadan kelgan ekan. Biz taniymiz koronavirusdan vafot etgan keksa otaxonni. O'sha kuni xotini ham vafot etdi. Nega xotinining o'limi sabablari aytilmayapti? U ham koronavirus tufayli o'lganmi degan bir savolni berganlar. Marhamat Farhod Norpulatov aniqlik kiritib o'tsak, menimcha u kishining ayollari infeksiyaga chalinib vafot etmagan-a? Albatta, to'g'ri savol bo'libdi. Rasulov Qobilboyni oilalari da ham shu gumon bo'lgan edi. Buni biz hamma tibbiy hujjatlarini biz respublikan maxsus ishchi guruhiga jo'natganmiz. Hozir biz bilasiz, tibbiyot muassasalarida o'lim sodir etilsa, o'limdan keyingi tekshirish jarayonlari davom etadi. Mana shu tekshirish jarayonlari davom etgandan keyingina biz to'liq xulosani beramiz. Katta rahmat javobingiz uchun. Hozir karantin qoidalari susaytirildi ancha. To'y marakalarida maskasiz odamlar ko'paygan. Qachon karantin kuchaytiriladi? Edilboyev Abdurahmon Sharof Rashid tumanidan yurtdoshimiz yo'llagan savol. Marhamat. Bu savolga ham atroflicha javob aniq javob berib o'tib ketamiz. O'zi yuqorida aytganimizdek, ayrim mutaxassislar yo'q, chunki studiyamizda karantin qoidalariga amal qilishimiz kerak. Odam ko'paytira olmaymiz. Marhamat. O'sha Respublika maxsus komissiyasining bayonnomasida yozilgan. O'zi o'sha to'y tomoshaga chaqirilgandan, to'ylarga kelganda ham eng yaqinlar kelish kerak bo'ladi. O'sha 30 tadan oshmasligi kerak bu. Bu mana xuddi shu narsani aytmoqchiman. Bizga to'g'ri tushunishimiz kerakda, mana shu narsaga amal qilishimiz kerak. Amal qilgandan, agar amal qiladigan bo'lsak, birinchi o'rinda o'zimizni ham atrofdagilarni, yaqinlarni asrab qolamiz shu infeksiya yuqishidan. Bu nafaqat bu infeksiyaga tegishli. Hatto boshqa yuqumli kasalliklarni oldini olishda ham biz asrab. Mana qarang, bizimda mutaxassislar o'tirib G'afur Hojibayich nima qilmaydilar bu narsani, mani so'zimni tasdiqlashlash mumkin, chunki biz epidemiologlar bizga o'tkazgan tahlillarimiz shu narsani ko'rsatdiki, mana shu bitta koronavirusga qarshi olib borgan tadbirlar samarasi o'laroq O'zbekiston Respublikasidagi aholi o'rtasida virusli gepatit A kasalligi kamayib ketdi. Nima uchun? Qo'llarni gigiyenasiga e'tibor berildi. Oddiy gripp kasalligi kamayib ketdi. Qarib ro'yxatga olinmadi oddiy gripp. Nima uchun? Hamma doimiy maska o'sha tibbiy niqobda yurdi. O'tkir yuqumli kasalliklar, ichak kasalliklari kamayib ketdi. Yana shu qo'l gigiyenasi, o'sha oziq-ovqat mahsulotlarini yaxshi yuvib, gigiyenaga amal qilish masalasi. Bu joyda ham xuddi shunaqa. Agar biza
o'sha yuqoridan berilayotgan mana bizga ham mana shu respublika maxsus komissiyasini bayonlari asosida Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan chiqarilgan me'yoriy hujjatlar asosida mana shu ko'rsatmalarni beramiz. Va o'zimizda mana shu amaliyotda bizga egallagan bilimlarimiz bo'yicha beramiz mana shu tavsiyalarni nima qilamiz. Shu narsalarga agar bize e'tibor bermasakan bize har birimiz mana shu tavsiyalarni bajarmasakan bize har birimiz o'zimiz uchun kasallik, salomatlik borasida muammolarni keltirib chiqaraveramiz. Yana mana shu joyda bitta narsani aytib ketmoqchiman. Hozir G'opirjon aka ketdilar. Bordik birgalashib COVID kasalligi bilan ro'yxatga olingan shu inson bilan muloqotda bo'lganlar yotgan bir muassasaga bordik-da, laboratoriya berib turibdi birlamchi. Hozir aytib o'tib birlamchi va referens deymiz. Tasdiqlovchi laboratoriya tashxislar bo'lish kerak. Bularda birlamchi laboratoriya tashxisi endi haqiqatdan kasallik yuqqan bo'lishi mumkin degan bir anaqani berib turibdi. Epidemiologiyada shubha qilingandan boshlab hamma tadbirlar amalga oshiriladi. O'sha alohidalash ham, o'sha kerakli barcha boshqa profilaktik tadbirlar ham. Lekin shu insonlar bilan borib gaplashganimizda aytadiki, "Men kasal emasman, nima uchun ushlab turibsizlar bu joyda?" degan gaplarni gapirishyapti-da. Qachonki bu menga aloqasi yo'q, men bu kasallikka chalinmayman, men bundan kafolatlanganman degan fikr tug'ilsa, bu inson o'zi uchun juda ham katta salbiy bir qaror qabul qilgan bo'ladi, juda katta xato qiladi. Xiyonat deyishimiz mumkin. Ham o'zi uchun, ham atrofdagilar uchun. Katta rahmat. Bemalol, bemalol. Marhamat. Sayg mana haqiqatan ham bir narsaki, dastlab mana 16 martdan boshlangan bo'lsa yurtimizda mana televizorda doimiy ravishda mana haligi roliklar qayta-qayta ko'riladi. Endi fuqarolarimiz buni ham yo televizorni ko'rmaydimi, yo o'ziga bu narsani munosib bilmaydimi? Amal qilishmayapti, ochiqna aytishimiz kerak. Juda ko'p fuqarolarimiz amal qilmaydi. Nima uchun? Hukumat tomonidan chiqarilgan qarorlar hammasi bu bajarilishi kerak. Buni biz haligi bu yerga kelib muhokama qilishdan yiroq bo'lishimiz kerak. Hammamiz agar amal qilsak, bu narsaga chek qo'ygan bo'lamiz. Roliklarda hammasi batafsil ko'rsatilgan. Chunki oraliq, ijtimoiy oraliq masofa, qo'l berib ko'rishmang deyapti. Bir-biringizni ana qilmang deyapti. Uni to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Agar biz o'zimizni haligi diniy qanonimizdan kelib chiqadigan bo'lsa, haligi millatimiz anasidan, u noto'g'ri narsa. Eski ota bobolarimizdan bu aytib o'tilgan bu narsa. Bu kechagi kelgan yangilik emas bu narsa. Albatta. Shu joyda baribir yana bir narsani men aytib o'tishni o'zimga qaror qildim. Bizani aholimiz, fuqarolarimiz bilishi kerak. Mana shu COVID-19 kasalligiga chalingan o'rtacha kechishda shifoxonaga yotqizilgan va uni davolash uchun hukumatimiz tomonidan sarf qilinadigan mablag' miqdori qanaqa? 32 milliondan oshiq bitta bemorga hukumatimizni mablag'i sarflanadi. Nima uchun? Bular aytishi mumkin. Endi nima bitta shu dorisi bilan beradigan ovqatiga shuncha yo'q. Bularga qaraydigan doktorlarga to'lanadigan pullar bor. Bularga hamshiralarga to'lanadigan pullar bor. O'shalarga xizmat ko'rsatadigan barcha. Mana yana aytildiki, bularga yotqizgandan keyin bir marotaba ishlatiladigan idishlarda oziq-ovqat mahsuloti olib kelib berilsin deyildi. Va mana shu olib kelingan va ovqatlangandan keyin bo'shagan idishlar, bir marotaba ishlatiladigan idishlar, bular hammasi maxsus xizmatlar tomonidan olib chiqib ketilib, bular boshqa alohida joyda kuydiriladi, yo'qotiladi. Bularga ham davlat puli ketadi. Shuning uchun mana shu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Og'ir ahvolda tushadigan bo'ladigan bo'lsa, unda har xil qimmatbaho apparaturalar, elektr energiya juda ham ko'p va juda ham qimmatbaho dori-darmonlar ishlatiladi va bitta og'ir reanimatsiyaga tushgan, jonlantirish bo'limiga tushgan bemorni davolash uchun 64 million so'm davlat mablag'i sarflanyapti. Shuning uchun men o'ylaymanki, agar biz mana shu davlatimizni bergan har bitta tavsiyasiga to'g'ri amal qiladigan bo'lsak, mana shu davlatimizni mana shu mablag'larini bekordan bekorga sarflanishini oldini olishga har bir fuqaro o'zining hissasini qo'shgan bo'lardi. Rahmat, Mamuraym aka. Birinchi savolga to'g'ridan-to'g'ri javob. Viloyatimiz hududida koronavirus infeksiyasi tufayli karantin tartibini kuchaytirish to'g'risida viloyat hokimi 2020 yil 29 iyunda 189 sonli qarorlari chiqqan. O'sha qarorda karantin
tedbirlerin kuşatırışı İçişler Başkarması ve Milli Güver'deki hem tavşırılık birgen karantin kayıtları bugünden başlayıp kuşatırlardı. Katta rahmat. Şu orunda yana bir soru. Aynen sizge, Mamrayim aka. Sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi mutaxassislari tomonidan mana shu karantin tadbirlari boshlangandan buyon joylarda dezinfeksiya ishlarini amalga oshirishni albatta e'tirof etamiz. Ammo ko'zimiz tushadi ko'proq shu markaziy ko'chalarda asosan dezinfeksiya ishlari amalga oshiriladi, lekin mahallalarda, tumanlarda, ichki ko'chalarda, aholi xonadonlarida ham menimcha bu tadbirlarni, targ'ibot ishlarini mayli tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi qilmasin, lekin aholiga targ'ibot qilib, ularni o'zlari o'z uyini ham dezinfeksiya qilishi mumkin-ku. Mana shu suskashlikka yo'l qo'yilmayaptimi-kan bu borada? Targ'ibot ishlarida qolaversa, chekka hududlarda, ichki ko'chalarda, aholi xonadonlarida shu haqda ham bir aniq to'xtalib o'tsangiz. Pandemiya boshlangandan buyon bizning osoyishtalik markazlarimizda dezinfektorlar guruhlari tashkil qilingan. Her bir şehir tümende, hatta bizim viloyatimizda ham haberleriniz var ki, ağır bedelerde, bizlerde ştat birlilere de kemeyip gitken, asayişlik merkezlerde. Şu noktaya nazardan gelip çıkıp, Respublika mahsus kemisyasının kararları bile, Mihnet Vazirliği'nin cahilerde hududi bölümler tamamlardan, bizlerge 350'den artık dezinfektör ştatları birildi. Uyuzlarını saplardı. Mihnet başkanlarının hesabıdan bizge işge aldık. Onlar her bir mahallede, her bir cemaat caylarda dizimiz tedbirlerini utkazırken bizge yardım verdi. Ondan taşkaya Milli Güvardiya, İçkişler Vazirliği'nin yarına karşı hafifizlik bölümü var. Uşaların üzerine atiratlarını fakat dizimiz tedbirlerini utkazır için köşelerge, mahallelerge, cemaat caylarge, bazarlarge celp oldu. Şimdi doğru. Hem acayip 100% kavram alış imkanı bulmakındır. Lekin ben öyleyim ki bizim Cizzak oluyatımızda hem onun için keserlikten kem çıkanı dezinfeksiyon işlerimizde samarayla ağırlık barılgenin deyip öyleyim. Bu dezinfeksiyon tedbirleri şu bugünkünde hem devam ediyordu. Elbette bir an bir köylerde sıkıştık yol koyulgen varsa biz nazaratka alamız. Katta rahmat. Yuqorida mana masalan biz reydlar davomida hamkorlikda qilingan reydlar davomida G'allarol tumanida 4 kun avval o'tkazilgan reyd davomida hatto muassasalarda dezinfeksiya tunnellari o'rnatilmagan holatlarni ko'rdik. O'sha yerlarda ham aholi ko'plab boryapti-ku. Xo'sh, demak bu borada chekka hududlarni, ko'chalarda, aholi xonadonlarida dezinfeksiya ishlarini umuman mana shu masalalarni nazoratga olish hamga ham biroz olishda suskashlikka yo'l qo'yilayotgandek. Kuchaytirishimiz kerakdir balkim. Mana kuni kecha Sharof Rashid tumani fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'linmasini shaxsan o'zim ko'rdim. Aholi gavjum. 50 dan oshiq odam mana shu masofani saqlamagan holda qizil hudud emasa, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Mana shu aholida o'zida ko'proq bo'lish kerak menimcha. Va aytganimizdek, mana shu nazoratni ham kuchaytirishimiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Bemalol, Xofirjon aka, marhamat. Virus bu trik mavjudot bu. Ko'zga ko'rinmaydi. Bunga nisbatan kurash uyam bo'lsa faqat zararsizlantirish yoki etilganidek tarkibida aynan shu virusni o'ldirishga anaqa qiladigan ta'sir kuchini ko'rsata oladigan dezinfeksiya vositasi. Bu epidemiologiya fanida va shu kasallikni oldini olishda juda ham katta bir ahamiyatga ega bo'lgan tadbir bu. Lekin shuni aytish kerak, virus bu odamlarni o'ldirmoqchi emas. Virus yashamoqchi. Yashash uchun bir odamdan bemordan sog'lomga, sog'lomdan yana bir boshqa odamga o'tadi. Bu o'tish jarayonida virus o'zini agressiv holatini kuchaytirib boradi. Organizmga sekin asta bu ko'nikib boradi. Mana shu jarayon bizani epidemiologlarni bir ozgina xavotirga soladi. Endi ras virusga qarshi ishlatiladigan vosita bu dezinfeksiya vosita ekan, qayerlarda ishlatish kerak deydigan o'rinli savolni qo'yilish kerak bu yerda. Tunnel deyilyapti. Bu endi tunnel oshxonani oldiga kirib olsangiz yoki bironta bir mahallaga kirsangiz shu tunnelni ichidan o'tishingiz kerak.
No, menimcha bu juda ham bir maqsadga muvofiq emas. Yoki ko'chalarga mashinani olib chiqib sepilyapti. Davlat har birta dezinfeksiya tadbirlarini biz maqsadli o'tkazaylik. Orqasida katta davlatning mablag'i turibdi bu. Masalan. Bozorlarda har birta peshtaxta kuniga imkon darajasida qanaqadir bir grafik asosida peshtaxtadan tortib bozorni hududi. Sababi bu yerda skopleniya naseleniya deydi. Aholini gavjum bo'ladigan joylari. Mana bu xavfli obyekt. Savdo obyektlari. Odamlarimiz marketlar, supermarket, gipermarketlar, kichkinagina bir boygidagi anaqa bir savdo obyektlari. Hattoki ishlab chiqarish korxonalari. Mana bizani davolash profilaktika muassasalarida bize vlajni uborka deymiz. To'g'ri, namlangan dezinfeksiya vositasidan foydalangan holatda zararsizlantirish ishlarini amalga oshirish. Mana shunga o'xshagan tadbirlarga xonadonning o'zida nima sababdan qo'lga bize perchatka deymiz. Mana perchatkasini taqmasin, lekin xonadonda qo'lini imkon darajasida bironta bir faoliyatdan keyin qo'lini albatta yuvsin. Bir inson bilan salomlashdimi qo'lini yuvsin. Qo'l pokiza bo'ladigan bo'lsa bu bize virüsü adamların ortasında birden ikincisi, ikincisi, onuncisi gibi ötüp getirip alış halatını bize çek koyan bulamız. Şunun için iltimas. Bu mesele hakikaten cüdem doğru, orulli kurtarılgen mesele. Lekin maksatlı işletişi bize özümüzde bir medyada doğru işletebilişimiz gereği bu dezinfeksiya vasıtalarını cöylerle. Merhamet. Bana siz savol koyduğunuz непосредственно uylarda. Qopirjon aka hozir aytib o'tdilar, qo'l toza, qo'limizni har doim pokiza toza bo'lishida bizani uyimizda xalaqit beradigan ba'zi bir vositalar bor. Elementlar bor. Bu ham bo'lsa eshiklarning ruchkalari, dastaklari, pultlar, o'sha sanuzil deymiz hojatxona. Mana shu joylarda ham biz uyimizda o'zimiz o'rganishimiz kerak. Ko'p joylarda qilinadi bu narsa. O'sha dezinfeksiya vositalaridan foydalangan holda bir kunda hech bo'lmasa mana ko'p holatlarda bizda mehmondo'st xalq bizda. Hech kim kelmasin degan taqdirda ham bir kunda 2-3 ta odam kelishi mumkin qarindosh urug'lardan. Bizlar bilmaymiz o'shalarda qanaqa kasalligi borligini, to'g'rimi? Mana shu narsani agar biz o'zimizga singdirib olsak, bu bizda bir odatiy anaqaga aylanadigan bo'lsa, men o'ylayman, mana shu uylarda uyda har doim qo'llab pokiza bo'lishini o'zimiz ham bir urf qilib olgan bo'lamiz. Bundan tashqari o'sha mana oziq-ovqat iste'mol qilingandan keyin idish-tovoq yuvish. Idish-tovoqlarni albatta o'sha hamma joyda hozir sotiladigan vositalar bor. Mana shu vositalarni hammasini tarkibida dezinfeksiya qiluvchi, zararsizlantiruvchi ularning kuchlari bor. Shuning uchun o'shalar nimasida agar biz idish tovoqlarimizni yuvib, ozoda, toza bo'lib anaqa qiladigan bo'lsak, bu yana bir yaxshi tadbir bo'ladi, uydagi tadbir. Hozir G'ofirjon aka aytganlari, mana bu dez to'shama bo'lishi kerak. Chunki biz aytdikki, bu butun jahonda laboratoriya tadbirlari orqali, tekshiruvlar orqali qabul qilingan virusga nisbatan bir xarakteristika bo'ldi. Bu virus og'ir virus deyildi. Shuning uchun mana bu ijtimoiy masofa 2 metr ijtimoiy masofani saqlashimiz kerak degan bu o'z-o'zidan kelib chiqqan emas. Ko'tarilmaydi havoga tushadi. Ha, mana shu 1 metr masofagacha uchib borishi mumkin 2 ta odam gaplashayotganda. Lekin 2 metr masofaga uchib bora olmaydi. Demak, bu uchib bora olmasa, havoda muallaq joylasha olmasa, bu yerga tushadi. Bu pastga tushadi. Shuning uchun albatta dez to'shamalar bo'lish kerak jamoat joylarga kirishimizda. O'sha bozorlarda albatta juda ham ko'p odamlar gavjum bo'ladigan joylarda. Bundan tashqari yo'lovchi tashish transporti. Yo'lovchi tashish transportida bugungi kunda aytilyaptiki, ha, mana hammamiz dezinfeksiya e'tibor qilaylik. Qanaqa dezinfeksiya qilyapmiz? U mashina keldi, avtobus keldi, dezinfeksiya bitta septida chiqib ketdi. Bu dezinfeksiya emas. Biz dezinfeksiya deyishimiz uchun o'sha dez vositalarini ishlatgandan keyin o'sha haligi poruchniylar deyiladi, ushlaydiganlar odamlarni qo'llari ushlaydigan, tegadigan joy, o'shalarni hammasini dezinfeksiya qilib, o'sha pollariga, avtobusning pollarigacha sepib, kamida yarim soat turish kerak u avtobus.
Yarım saat içinde avtobus içiga adam kirish kerak emas. Undan keyin yaxshilab shamollatib, keyin uje pasajirlarni tashiydigan bo'lsak bo'ladi. Shuning uchun mana bu generalni dezinfeksiya deylik shu narsani-da, hamma at pol da patalka bo'ladigan bo'lsa, uni avtobuslarni reyslari tugagandan keyin kechqurun kechqurun havoni salqinda qilinadigan dezinfeksiyani effekti juda ham samarasi kuchli bo'ladi, yaxshi bo'ladi. O'sha kechqurun avtobuslar polni dezinfeksiya qilinsa-da, a kun davomida o'sha odamlarni qo'llari bilan ushiydigan joylari artib chiqilsa, o'sha maqsadga muvofiq bo'ladi. Bundan tashqari haligani nimalar? Nima deyildi? Tunnellar, dezinfeksiyonli tunnel. Endi u tunnelli tunnelda kechirasizlar-yu, xlor ishlatilyapti. Bizani qo'limizdagi bor barcha normativ hujjatlarda insonga xlor sepilmaydi. Bu xlor o'sha yerdan o'tayotgan paytda kiyim kechaklarga, u xlor tegandan keyin u kiyim kechaklarining sifati buzilyapti. Biz bu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Xlor shuning uchun normativ hujjatlarda yozilganki, o'sha bosh davlat sanitariya vrachini qarorlarida ham yozilgan. Xlor saqlovchi o'z tarkibida va ruxsat etilgan boshqa dezinfeksiya vositalari ishlatilsin. Amoniy tuzlarini o'zida saqlovchi vositalar bor. Keyin Progreen Dez 8 degan vosita chiqqan ekan, uni hidi ham yomon emas. Amoniy tuzlari saqlaydigan vositalar ham hidi unaqangi xlorga o'xshagan o'tkir emas. Ana o'sha vositalardan agar foydalanib qilinadigan bo'lsa, buni qanaqadir bir foydasi bordir, lekin mana bu dez barierlarni, o'sha dez dezinfeksiya tunnellarini kunduz kuni quyoshda ko'chaga sep chiqilayotgan dezinfeksiyadan samarasi. Rahmat Dinar opa. Koronavirusga chalingan bemorlar tuzalgandan so'ng yana qayta ushbu kasallik bilan og'rishi mumkinmi degan savolni Sharof Rashidov tumanida istiqomat qiluvchi Jasur Fayzullayev yo'llagan. Demak, koronavirusga chalingan bemorda masalan viloyatimizda ham ilk aniqlanganda, demak 3 nafar fuqaromiz tuzalib chiqib ketdi. Mana shu fuqarolarimiz yana qaytalanishi mumkinmi umuman chalingan fuqarolar? Chunki bu kasallik klinik belgilarsiz o'tadigan bo'lsa, organizmda paydo bo'lgan immunitet bir oy bir yarim oyga yetishi mumkin. Bu ham o'sha butun dunyoda o'tkazilgan tahlillar, o'tkazilgan o'sha научный, ilmiy, ham ilmiy, ham amaliy jihatdan asoslangan bizdagi ma'lumotlar asosida. Endi agar u og'ir o'tkazgan bo'lsa, bu organizmda paydo bo'lgan immunitet 3 oy 3,5 oygacha yetishi mumkin. Shuning uchun bu kasallik bilan qayta kasallanish ehtimoli bor. Katta rahmat. Shuning uchun o'sha tartib qoidalarini biz bajarishimiz kerak. Rahmat. Sharof Rashid tumanidan Mashrav Yorqin yo'llagan. Shaharda qurilishda ishlaymiz. Transportda qatnash endi muammo bo'lmaydimi? Xuddi shunday Jizzax shahridan Mama Sharipov Saidjondan kelgan. Jamoat transportiga avtobuslarga chiqqanimizda tiqilinch ahvol. Haydovchiga gapirsam, plan bor deyshadi. Avtobuslarni kim nazorat qiladi? Mama Rahim aka, siz bu savollarga javob bersangiz ma'qulroq, marhamat. Bu masala oldindan ko'tarilgan. İş bölücü tamamından maksuz transport yollanıp, yakımız üzerinden mevcut transportla bilen işçilerin taşış yoluna koyuluş gerek. Bu maksuz kemisyenin kararlarda kursatılıyor. Cevap şu, ben bu dakika yapayım, cevabım, savalınızı ahir getirmedik biz. Bizde, üliyetimizde ahir aylarda yaşlı hüdud bugünlüğümüz için adamlarımız biparvalıkta, lakaylıkta yol koydular. Akıbette karantin koydular ki raya kılmasından maskesiz. Başkasız, karantin koydum, buzgan halde yürüyüşler köpeyip gitti. Toy merakalar köpeyip gitti. Avtobüslerde yürüyüş, pazarlarda yürüyüşte hiç kim karantin koydular raya kılmadı. Ben akıbette ne oldu? Bizim dezinfeksiyamız kılamız mı, kımayımız mı, onu samarası kançalık, kasallanış kaldılar yine rüyakatı alına başladı. Evvelen var bu, savalınızı doğru koydunuz. Özümüzün lakaylılığımız, özümüzün itibarsızlığımız akıbette de üç bu. Yana qisli toifaga kirdi hududlarimiz. Rahmat, katta rahmat. Yana savollar bor. Jizzax shahridan Raup va Mahbubadan kelgan. O'zim domda turaman, ya'ni ko'p qavatli uylarda turarkanlar. Shaharda 24-iyulda Alisher Navoiy kolxozda, Alisher Navoiy suiiste'molchilar uyushmasida ayamnikida hovlida to'y qilmoqchi edim. Endi qanday bo'ladi? Degan savol bergan. Xuddi shunday Jizzax shaharda qaysi faoliyat turlari cheklanadi? Yuqorida bu savolga javob berildi. Qodirqulov Davrondan kelgan, Jizzax shahridan. Mana shu
Do'stlik tumanidan Ochil va sayyoradan kelgan to'y tomoshalarda niqobsiz odamlar ko'p. Mahalla vakillari, inspektorlar to'ylarda qatnashmayapti va bunga e'tiborsiz. Buni qanday tartibga olish mumkin degan savollarni ham yo'llashgan. Qadrli teletomoshabinlar, hozir siz javob berishingizni avval aytib o'tmoqchiman. Bu bo'yicha biz kunlik ma'lumotlarni albatta sizga yetkazib boramiz. Yuqorida aytganimizdek, sanitar holatni, umuman epidemiologik holatni inobatga olgan holda biz studiyamizga kam sonli mehmonlarni taklif etganmiz. Keyingi dasturlarimizda albatta bu bo'yicha nazoratga oladigan mas'ullarni taklif etib, bu savollarga ham alohida batafsil javob berishga harakat qilamiz. Mamur Rasul aka, marhamat. Yuqorida aytib o'tildi, demak, Jizzax shahri to'ylar to'xtaydi qizil hududlarda. Bu bo'yicha shaxsan viloyat hokimining 29-iyunda qarori e'lon qilindi va bu qarorning targ'iboti bo'yicha ham albatta biz shug'ullanyapmiz ommaviy axborot vositalarida, Telegramlarda, televideniya, radioda. Marhamat. Tumani bo'yicha qizil to'yga kirganlik uchun har qanday to'y marosimlari cheklanmagan, o'tkazilmaydi. Dafn marosimlari ham maxsus komissiyaning qarori 10-15 kishidan oshmasin degan joyi bor. Yana bitta narsani men qo'shimcha qilib o'tmoqchi mumkin. Viloyat hokimining ushbu qarori, yana 199 qarori joylardagi kishilar Milliy gvardiya va mahalla qo'mitalariga yuborilgan. Bu joylarda bu kishilar shu masalalarni nazorat ostiga oladilar. Katta rahmat. Endi suhbatimiz so'ngida bugungi suhbatdan shuni angladikki, xulosa qilishimiz mumkinki, yashil hududimiz deb ko'pchiligimiz ayniqsa aholi qandaydir bir be'tiborlikka yo'l qo'yishmoqda. Joylarda sanitar tadbirlarni amalga oshiradigan vaziyatni nazorat qiladigan, demak, mas'ullarimiz biroz sustkashlikka yo'l qo'yilayotganligi ham sezilmoqda. Bu borada kimda ayni paytda qanday fikr bor va mana shu butun dunyoda ushbu infeksiyani ikkinchi to'lqini tarqalyapti deb e'tirof etilayotgan bir paytda biz nimalar qilishimiz kerak? Nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Mana shu haqda qisqa-qisqa bir fikrlaringizni bildirsangiz, shundan so'ngra ko'rsatuvimizga yakun yasasak. Masalaga men ozgina o'zim fikrimni bildirib ketsam, meditsinani aynan pandemiyaga daxldor bo'lgan adabiyotlarda aytib ketilgan, pandemiya hech qachon qisqa muddatda tugamaydi. Sababi u butun yer shari bo'yicha aholining o'rtasida o'sha kasallikni manbasi yoki kasallikni qo'zg'atuvchisi aylanib yuradi. Mana kecha kun matbuotda bir kichkina bir ma'lumot keldi. Xitoyni Pekin shahrini bitta provinsiyasida katta bir optvi, shu ulgurji savdolik bilan shug'ullanadigan bozorida 183 nafar bemorda yangi virus aniqlandi deydigan ma'lumot ketdi. Keyin ilm xodimlari o'rganishsa, bu akasi o'sha o'zimizni Xitoyda aniqlangan virus. No faqat u Yevropani aylanib keldi. Yevropani aylanib keldi, bo'li agressivni. Bo'yi kasallik qo'zg'atish xususiyati sal kuchliroq bo'lib chiqdi. Bu yuqorida aytilganda. Ha, odamdan odamga o'tganidan keyin virus o'zini odamni organizmiga o'rganish xususiyatiga ega deb o'z o'rganadi o'shanga. Endi mana bu ikkinchi valla to'lqin, ikkinchi to'lqin kasallik sal bir boshqacharoq ko'rinishda. To'z kasallik og'irroq o'tishi mumkin. Fojiali holatlar qayd etilib qolishi mumkin. Birinchisidan bu narsa o'sha yuqoridagi pandemiya, bu ptichi grippdan pandemiya bo'ldi, svinoy grippdan pandemiya bo'ldi. Esingizda bo'lsa, xaleradan pandemiya bo'lgan, vabo kasalligidan, u chuma kasalligidan, ispanka kasalliklaridan pandemiya bo'lgan. Bir necha millionlab aholini salomatligiga ta'sir ko'rsatgan va fojiali holatlar bilan yakunlangan. Endi buni bu pandemiyani qisqa muddatda to'xtab qolishi bu o'sha o'tkazilgan tajribalar yoki kuzatuv natijalari asosida biz bilishimiz kerak. Ikkinchi to'lqin paydo bo'lishiga qaraga davr biz o'zimizni aynan shu kasallikka kurashish xususiyatimizni kuchaytirib olishimiz kerak. Bu qanaqa qilib kuchaytiriladigan savol tug'iladi. Bu vaksina. Vaksina bu aynan shu kasallik qo'zg'atuvchisini juda ham kichkinagina miqdorda xosizlangan holatda organizmga yuborilishi. Aynan shu kasallikni qo'zg'atuvchisini organizmga yuboriladi. Yuborilgan paytda yuqorida qayd etilganda organizm unga kurasha biladi.
Vaksinatsiya qilingandan keyin organizmda qanaqadir harorat paydo bo'ladi. To's organizm aynan shu agentga, infeksiya qo'zg'atuvchi agentga nisbatan o'zini nima deydi, kurashish xususiyatini kuchaytirib oladi. Endi keyingi marotaba o'sha agent bu organizmga duch kelgan paytida, organizmga shu virus tushgan paytida organizm o'zi mustahkam. To's vaksinatsiya qilingandek. Mana shu holatlarga son saqlash tizimi vazirlik joylardagi shu mana shu yo'nalishda ishlaydigan ilm xodimlari juda ham katta ahamiyat berishyapti. Bu vaksina endi sentyabr oyida Rossiya deyshyapti, yana bir boshqa davlatlarda kelib chiqyapti. Xudo xolasa bu narsalarni hammasini amalga oshiramiz. Lekin biz bilishimiz kerak. Unga qadar biz o'zimizni ehtiyot qilib turishimiz kerak. Katta rahmat. Yana kimda qanday fikrlar bor? Marhamat. Biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Albatta, mana o'sha to vaksina kelguncha biza yaxshi bilamiz, mana hozir G'ofirjon aka ketdilar. Vaksinalar davlatni 4ta 5ta davlat emas, yer yuzini 4ta 5ta mamlakatlarda ishlab chiqilgan, klinik tekshiruvdan o'tyapti hozir. Men kechagi matbuotda o'qiganim bo'yicha Xitoy уже bozorga chiqarishga tayyor degan narsalarni berishdi. Lekin o'sha vaksina olib kelinib, to ishlar boshlanguncha biza qarab turishimiz kerak emas. O'zi birinchi boshlanganda aytilgandiki, bizda O'zbekistonda haqiqatan havo yaxshi, quyosh chiqadi, issiq bo'ladi, virus o'ladi, tarqalish anaqa to'g'ri. Ko'chada bo'lsa tarqalish uni xavfi juda ham past. Lekin bizda muloqot asosan yopiq joylarda bo'ladi. Mana o'sha da, o'sha yopiq joylarda, uyda, to'yxonalarda, mana shu ovqatlanish, dam olish maskanlarida mana shunaqa yopiq joylarda bo'ladi. Shuning uchun buni bu hammasi ko'chaga chiqib ketmaydi-ku. Agar mana shu vaziyatdan kelib chiqqan holda o'sha birinchi anaqada gapirganimdek loqayt bo'lmasak, o'zimiz sog'lig'imizga nisbatan, o'zimiz atrofdagilarimiz, yaqinlarimiz, bola-chaqalarimiz sog'lig'iga nisbatan befarq bo'lmasak, o'sha tibbiy niqoblardan foydalansak, ko'chadan narsalar olib kelganda oziq-ovqatmi boshqa ovqatlanadigan stollarni ustiga qo'ymasak yoki qo'ygandan keyin albatta ularni hammasini dezinfeksiya qilib olib tozalikka e'tibor beradigan bo'lsak, biz mana shu ikkinchi to'lqinga, ya'ni pandemiyani ikkinchi to'lqini nimasiga tushmasdan o'tib ketishimiz mumkin bo'ladi. Lekin pandemiyada aytilganki, o'sha nechta pandemiya bo'lgan bo'lsa ham yer yuzidagi aholini deydi 70%ida o'sha jamoat immuniteti hosil bo'lish kerak deydi. Ya'ni bu degani mana o'sha yengil o'tadimi, o'rta klinik kechuv bilan o'tadimi yo og'ir o'tadimi, lekin bu kasallik o'sha yer yuzida 70% aholiga yuqish xavf emas. Yer yuzining 3dan 2 qismi kasallanadi degan anaqa bor. Mana shunday qilib jamoat immuniteti hosil bo'lib, lekin bu virus ketish uchun kelmaydi, u qoladi. Rahmat, Shuhrat Qudratov, marhamat. Bir narsani iltimos qilgan bo'lardim. Har bir inson o'zini salomatligi, farzandlari salomatligi mas'ulligini shu bilan birgalikda mana kasallikni yoshlarsan istmasi oshkor qiladi dedi-yu. Demak, harorat chiqdimi, bu kasallikdan darak. Darhol buni o'sha tibbiyot xodimlariga murojaat qilishlarini biz iltimos qilardik, o'z boshimchalik bilan davolanmasan va tanish bilish doktorlardan maslahat olib o'z boshimchalik bilan davolanmasan. Yana bir bor iltimos qilamiz. Ko'chaga chiqmasin. Mana shu karantin qoidalariga yuqorida hamkasblarimiz aytdi, bu rioya qilishimiz shart. Biz bu bilan yashashni o'rganishimiz kerak. Keyingi bo'ladigan to'lqinlarga biz tayyor bo'lishimiz kerak. Shuning uchun sog'lom ovqatlansin, jismoniy faol bo'lsin. Shuning uchun sog'lom turmush qonun qoidalariga rioya qilsin va o'zini yakkalasin. Katta rahmat. Farhod Nurpulatovich, marhamat. Yurtdoshlarimizga nima degan bo'lardingiz? Yurtdoshlarimizga albatta mana yuqorida ustozlarimiz hamma ko'rsatmalarda aytib o'tishdi. Men bitta narsa tilab qolgan bo'lardim. Aziz yurtdoshlar, biz agar hammamiz birgalikda mana shu yuqorida ta'kidlab o'tilgan qoidalarga mana shu mutaxassislarimizni tartib qoidalariga, ko'rsatmalariga birgalikda bahamjihat bo'lib turib kurashsak, biz buni tezroq